Assalomu alaykum. Bugun sizlarning kayfiyatingizni ko'tarish uchun Qo'qondan Toshkentga kelib, Toshkentdagi nomi eng znameniti bo'lgan va ko'pchiligi yoqadigan Shosh restorani haqida gapirib o'tmoqchimiz. Ko'pchiligi ma'lum Yunusobodda Sentralni dalogasidan kevurishda 3 qahramon post keladi. 3 qahramondan 3 qahramon o'zi 4 yillarda bo'lsa, Yunusoboddan chiqib kelib o'ngga, undan keyin razvorot qilib 100 metrcha yursangiz chap qo'lingizda Shosh restorani keladi. Bu restoranda eng zamonaviy bo'lgan udobstvolar, qulayliklar va dizayn jihatidan har bir insonning qalbiga manzur keladigan, qadriyatlarga mos keladigan dizaynlarni ko'rishingiz mumkinki, bu yerda juda ham shirin bo'lgan, juda ham iste'molbop bo'lgan taomlarni tayyorlab siz aziz vatandoshlarimizni xushnud qilishlik uchun yana restoraningizga tushdi. Odamni bu jumlaga bu degani taomlarni sifatidan dalolat qiladiki, mashaalloh odamni ko'pchiligini ko'rishingiz mumkin. Hozir ko'rib ochuv joyda bo'lyapsizlar, lekin oilalar bilan, ahlilar bilan kelsanglar, pastda xonalar bor, tepada ham kabinkalar bor. Mazza qilib oila davrasida o'tirsanglar bo'ladi. Hech kim sizlarni bezovta qilmaydi. Mazza qilib o'tirib dam olib ketsanglar bo'ladi. Bizani ham hurmatga sazovor bo'lgan qadrli akalarimizni taklif qilishuvdi. Shu bahona bu yerga kelib, joyni ko'rib, sizlarga bu joyni dalolat qilmoqchimiz. 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 7ta, 8ta kabinkalar, pastda ham xuddi shunaqa kabinkalar bor. O'rtada hol, tashqaridan kirib kelish atmosferi ham juda ham zo'r. Ya'ni eski Toshkentni eslatadigan dizayn, devorlari suvo, ana Chorsuni eski uylarni ham eslatib qo'yadi. Xullas, barchalarni taklif qilamiz, kelib, mazza qilib, do'stinglar bilan, oshnog'anglar bilan, oilalar bilan kelib, mazza qilib o'tirib kelsanglar bo'ladi. Hammadan taklif qilamiz, kelsanglar, bizning nomimizdan kelsanglar, xursand bo'lamiz. Ya'ni bizni kuzatuvchilar ham shunaqa joylarga kelib, kayfiyat ko'tarib ketishi uchun bu videoni tayyorladik. Xullas, kelib qolinglar. Mazza qilib o'tirib, kayfiyatingizni ko'tarib ketsanglar bo'ladi. Har qanaqa taomlar, menyular juda katta. Iste'mol qilishlik uchun yaxshi pokiza joy hisoblanadi. Hammalarni chorlab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.